Rama. O'zbekistonda свет tugaydimi, gaz tugaydimi, lekin hech qachon долбоёб larimiz tugamaydi. Kim nimjon? A. Nimjon deydimi, бля, oldiga ikkita chichib qo'yadi. Jan. Tushunamiz, i harfini aytolmaydigan so'z boyligi yo'q ekan. Jinni u jin emas. Jin. Jin. Vokalist. Сука. E, u suga deyiladi. Oyina bitta joy сук. E, u suga deyiladi. Suga. Yoshligimizda katta o'yin kompaniyasi bor edi, Suga degan. Yo'q, u Sega edi. I ha, bu Suga jamoada ham reper, ham prodyuser ekan. Jiho. San alif berayotganingda p harfini o'tmagan ekansan-da, ya? Reper va raqqos. Park Jimin. Nihoyat bunisini to'g'ri aytdi. Vokalist va raqqos. V. Inglizchani o'rganib olib gapirsa yaxshi bo'lardi. Bitta harf ekanda. Kim Taylun? Erini ko'ti Taylun. Nima? Yo'q, noto'g'ri. Kim Tae Hyung. E, xullas V. V. Vokalist. Va nihoyat. Juniko'k. Shu krezani o'ldirib qo'ygan odam savobga qoladi.